Endi quyidagi funksiyalarning qiymatlari sohasini topamiz. Birinchi misol. Arksinus x qo'shib pi taqsim 2 ning qiymatlari sohasini toping. Buning uchun arksinusni ko'ramiz. Mana x arksinus x ga bog'liq. Bu o'zgarmas son. Bizga ma'lum arksinusning qiymatlari minus pi taqsim 2 dan pi taqsim 2 gacha. Buni endi bunga pi taqsim 2 ni qo'shsak bunga ham pi taqsim 2 ni qo'shamiz. Bunga ham pi taqsim 2 ni qo'shamiz. Natijada chap tomonda 0. Bu yerda berilgan funksiyani hosil qilamiz, y funksiyani. O'ng tomonda pi ni hosil qilamiz. Demak, bu funksiyaning qiymatlari sohasi 0 dan pi gacha ekan. Navbatdagi misol. Y teng logaritm arksinus x funksiyani qiymatlari sohasini toping. İkinci misol. Bu misolni yechish uchun arksinus x ni t bilan belgilaylik. Ya'ni t teng arksinus x bo'lsin. Bu holda funksiyani ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Y teng logaritm t. Va bu funksiya aniqlangan bo'lish uchun birinchidan t musbat bo'lish kerak. Ikkinchidan t arksinus x ga teng bo'lganligi sababli t ni qiymati minus pi taqsim 2 dan pi taqsim 2 orasida bo'lish kerak. Mana bu ikkita shart bajarilishi kerak. Bu ikkita shartdan biz quyidagi tengsizliklarni hosil qilamiz. Demak, t musbat bo'lish kerak va kichik yoki teng pi taqsim 2 bo'lish kerak. Demak, mana bu funksiyani biz mana shu oralig'ida qaraymiz. 0 dan katta t kichik yoki teng pi taqsim 2. Demak, berilgan funksiyani o'rniga biz mana bu funksiyaning qiymatlari sohasini topamiz. Logaritm funksiyaning grafigi bizga ma'lum. Agar t 0 ga intilsa, logaritmning qiymati minus cheksizga ketadi. T 1 ga teng bo'lsa, mana bu t o'qi 0 y. T 1 ga teng bo'lsa, logaritm 0 ga teng bo'ladi. T pi taqsim 2 da qiymati logaritm pi taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu qismi bizga kerak emas. Demak, funksiyaning grafigi, berilgan funksiyaning grafigi mana bu logaritmning mana bu yoyidan iborat ekan. Logaritmning grafigining mana bu qismidan iborat ekan. Demak, qiymatlar sohasi degani grafikning y o'qidagi proyeksiyasi. Buni y o'qidagi proyeksiyasi minus cheksizdan logaritm pi taqsim 2 gacha. Shunday qilib javob bu funksiyaning qiymatlar sohasi minus cheksizdan logaritm pi taqsim 2 gacha. Navbatdagi misolga o'tamiz. Yana buni aniqlanish sohasini topaylik. 3 minus 3x. Bu demak 3-chi misol. 3x minus 2. Minus 1 va 1 orasida bo'lish kerak. 2 ni o'ng va chap tomonlarga o'tkazamiz. Üç, üçge bulamız. Ama demek verilgen funksiyonun anıklayan sohasını topdik. Yani onun kıymetleri sohasını topamız. Bu funksiyaya özünün en katta kıymeti 3x minus 2 1 geteyim bölgende erişadı. Yani x deyin 1 bölgende bana funksiyaya özünün en katta kıymeti erişadı. En küçük kıymeti ise 3x minus 2 minus 1 ga teng bo'lganda erishadi. Ya'ni x 1 taqsim 3 ga teng bo'lganda erishadi. Va demak, eng kichik qiymati x teng 1 taqsim 3 da y teng